Assalomu alaykum, qadrli futbol tomoshabinlari. Mana Qatarda o'tkazilayotgan jahon chempionati ham o'zining qizg'in pallasiga tobora yaqinlashib bormoqda. Biz o'tgan kunlar davomida chorak finalning bir qator bir-biridan qiziqarli uchrashuvlarga guvoh bo'ldik. Bunda kutilgan va kutilmagan natijalar qayd etildi. Biz bugun ko'rsatuvimiz davomida futbol islohmandlari, qolaversa sportga oid shaxslar bilan va bo'lajak jurnalistlar bilan bugun chorak final hamda yarim final oldidan suhbat uyushtiramiz. Ozodbek, chorak final uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Unda asosiy kuzatib borgan o'yiningiz va kutilgan va kutilmagan natijalar haqida biroz gapirsangiz. Asosiy hamma kuzatib o'yin albatta. Birinchi darajaga chiqib qoldi baribir. Albatta Messi borligi uchun desak, Ronaldo borligi uchun ham Portugaliya Marokashdan bo'lishi mumkin edi, lekin bu yoqdan raqib Niderlandiya ekanligi uchun ham Argentina Niderlandiya o'yini ko'proq kuzatib bordi. Men qiziqib kuzatib bordim desam bo'ladi. Hammada shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. Bu yerda hakamga e'tirozlar, daqiqalar ko'p qo'shib berildi degan gaplardan yiroqman. Shunchaki o'yin zo'r, Argentinani faqatgina o'sha oxirida kulib ketgan joy yoqmadi menga. Qolgan joyda o'yin haqida boshqa gapirib berish hojati yo'q. Bu o'yinga to'xtalmoqchi emasman aslida. Shu Marokash Portugaliya o'yini ko'proq yoqdi. Portugaliya o'ziga o'xshamadi emas, Portugaliya o'z darajasida o'ynadi. Marokash kuchli o'ynab qoldi. Marokashning o'sha beton himoyasi ayniqsa o'yinda kuchayib borayotgan Safiyal Amrabat va Ashraf Hakimining o'yini menga juda yoqyapti. Shunda so'rovnomalarda ham ko'ryapman, jahon chempionatining bu mavsum eng yaxshi futbolchisi kim bo'ladi deganda o'sha Messi, Modrich qatorida Safiyal Amrabat ham bor. Shu Portugaliya Marokash o'yini kutilmagan emas, bu kutilmagan deb qabul qilmadim. Marokashning kuchli o'yini yaxshi. Argentina Niderlandiya o'yiniga esa ko'p to'xtalishni istamayman. Shunchaki bu o'yin o'zi natija bilan isbotlab berildi. Marokashning o'yini deganingizga Portugaliya chiqib ketdi, Ronaldo chiqib ketdi va qolaversa bu yil ko'pchilik kutayotganda Argentina hamda Portugaliyani finalda to'qnash kelishini hamda Messi va Ronaldoning o'zaro finalda to'qnash kelishi va unda kim g'olib bo'lishi bu muxlislar tomonidan juda ham intiqlik bilan kutilayotgandi. Lekin jahon chempionatida albatta bu futbol kutilmagan natijalarga boy o'tmoqda. Olabek, Niderlandiya Argentina uchrashuvida xulosalaringiz qanaqa ushbu uchrashuvda? Men o'z xulosalarimni aytadigan bo'lsam, Niderlandiya Argentina o'yinida, ya'ni u yarim tunda bo'lib o'tdi, Bisal stadionida. Ya'ni Argentinada hozir himoya yaxshi, Niderlandiyada nisbatan yaxshiroq. Chunki nimaga? Argentinada kuchliroq deyapman, chunki himoyada ham yaxshi hujumlar, ya'ni himoyada hujumchilarga yaxshi to'p uzatishlar va assistentlik qobiliyatlari ko'p himoyada, ya'ni. Va endi Niderlandiyaga to'xtaladigan bo'lsak, Niderlandiyada himoyada masalan markazida De Jong va o'sha biz bilgan o'sha Van Dijk to'lamizmi, o'shadan hammasi yopib ketadi Gollandiyani, lekin Messini to'xtatib qolmadi bu gal Gollandiya. Messi bu yerda katta sahnaga chiqdi demoqdasiz. Albatta, chunki hozir uchrashuvdan oldin o'sha Gollandiya terma jamoasi futbolchisi De Jong, ya'ni Frank De Jong aytib o'tgan ekan, savol bergan ekan, muxbir savoliga shunday javob bergan ekan. Siz muxbir shunday savol bergan ekan De Jongga, Messini to'xtatib qola olasizlarmi sizlar degan ekan. Savolni bergan ekan, De Jong esa bunga muxbirning javobiga agar to'xtatib qola olsak deb, ya'ni o'sha Messiga ta'rif berib, o'sha Messining kuchliligini, chunki Messini bilamiz, Barselona o'yinidan Barselonadagi o'yindan tasavvur qilish mumkin, o'sha o'yinlardagi o'tib ketadi. Hamma yo'q. Rahmat Olabek. Kunning yana bir muhim sensatsiyasi, ya'ni Braziliya hamda Xorvatiya o'rtasidagi uchrashuvda kuzatildi. Ushbu bahsda Xorvatiya penaltilar seriyasida Braziliyani mag'lubiyatga uchratdi va yarim finalga yo'l oldi. Albatta, bu kutilmagan holat bo'ldi. Ramazon, Braziliya o'yinda juda ko'p harakat qildi gol urish uchun va ekstra taymlarda gol kiritishni uddaladi, lekin Xorvatiya bunga tezkorlik bilan javob qaytardi va Livakovic Davron Fayziyev aytganlaridek o'yin qahramoniga aylandi. Bunda Xorvatiyaning o'yini qay darajada o'zgardi? Endi aytganingiz, Braziliya o'zi turnir boshidan beri asosiy favorit sifatida kelayotgandi. Lekin Xorvatiyani hech kim boshida favorit sifatiga qo'shmagan. 2018-yil jahon chempionatida ham shunday bo'ldi, mana bu yilda ham Xorvatiya boshidan hech qanday favorit sifatida ko'rinmadi, lekin Braziliyadan o'yinda dastlab 90 daqiqalikda hisobni ushlab berdi. Braziliya qancha hujum qilmasin, masalan, tarkibda Neymar ham bor, Neymar asosiy o'yinchi, lekin baribir
Harunlar 90 dakika kesilip verdi. Lekin bari 3. tane yani ekstra time'larda Brazilya'da golü şema fark oldu. Uşanda Brazilya'da köpürü, şimdi galabanı aldık gibi oylaştı. Lekin Harunlar tepeyle tasım olmadı. Ahirge 117. dakikada golü bitti yaptı. Brazilya'nın ruhu tamamını en şöyle sındırken koydu. Penaltilerga menimcha juda katta ta'sir qildi deb o'ylayman. Lekin baribir Xorvatiyada aytib o'tish kerak bu Livakovich. Bu bitta katta figura bo'lib qolyapti hozir. 2018da Subash o'rniga hozir bu hech kim tanimaydigan Livakovich chiqdi va o'yinda ham ko'rdingiz, juda yaxshi bo'ldi penaltilarda. Endi sizga gapirishga hojat yo'q uni. Shunchaki super. Braziliya. Endi Braziliya haqida gapiradigan bo'lsa, Braziliya mana 2002 yildan beri deyarli bir yaxshi natija ko'rsatayotgan. 2014-yilda o'z uyida yarim finalga chiqdi, lekin u yarim finalda ishlash hojati yo'q. Chunki o'sha Germaniya bu yerga yasharmanda mag'lubiyat. Qolgan 3-chi o'rin uchun kurashgan ham Gollandiyaga imkoniyatni boylab qo'ygan. Ilk hisobda va Braziliya Rossiyadagi mundialda bo'lgani kabi bu yilgi mundialda ham afsuski yana chorak finalda qoqildi. Endi o'ylashimcha Braziliyaga asosiy e'tiborga nasib murabbiy taktikasi ham uncha yaxshi emas, kuchsizligi murabbiy. Uncha yulduzli futbolchiga bu murabbiy men mos deb o'ylamayman. Boshqa murabbiy olib kelish Braziliya uchun Braziliyaga sizdan ham murabbiy kerak, yulduzlarni birikta o'ynata oladigan. Hozir Xorvatiya bo'lib menda hech qanday bir shuncha yulduzni hisoblay olmayman Braziliya. Navbatdagi uchrashuvga to'xtaladigan bo'lsak, Marokash hamda Portugaliya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Ushbu bahsda Marokash Bruno hisobida Portugaliyani mag'lubiyatga uchratdi va Portugaliyani jahon chempionatidan chiqarib yubordi va Afrika qit'asi tarixida Marokashliklar ilk marotaba yarim finalga yo'l olgan terma jamoaga aylandi va chinakamiga Afrika qit'asining qahramoniga aylandi va Marokashdan nima kutyapsizlar? Yarim finalda Marokash Fransiyani ham yutib qo'yishi mumkin deb o'ylaysizmi? Chorak finalga umuman bosib o'tgan yo'llari qanday? Gol o'tkazib yubormayapti deyarli. Adashmasam bittagina gol o'tkazdi, u ham avtogol urish. Avtogol tarzida o'tkazdi bo'lsa. O'zi qildi shunday. O'zlar uchun bo'lishdi. Shu paytgacha Xorvatiya gol o'tkazmagan, lekin o'sha Braziliyada bittagina gol o'tkazdi. Qanday gollar o'rniga bunun darvozasiga. Buni hozir Livakovichdan keyingi eng zo'r darvozabon bo'lib turibdi. Eng ko'p shu Marokashda o'tgan yildagi o'sha Villarreal o'yinini o'xshatib boryapman, to'g'risini aytganda. Nima uchun? Chunki Juventusni mag'lub etganda Bavariyani mag'lub etdi va Liverpulga qoqildi. Endi Liverpul bu Chempionlar Ligasi o'ynab kelyapti, finallarda o'ynab kelyapti, chempion bo'lyapti, ikki marta o'ynadi. Oxirgisida endi Fransiya shunaqa hozir. Jahon chempionat finalda o'ynadi, chempion bo'ldi, jahon chempionatda muntazam o'ynab keladi. Endi Villarrealga o'xshab bu ham bir yorib chiqdi, borgan joyda Liverpulga qoqildi, ancha kuchli raqibga qoqildi. Anancha Marokash ham shu Fransiyadan o'ta olmaydi degan narsa bor bari bu. Lekin Marokashning ko'rsatayotgan o'yinlari ularning maqsadlari jiddiy ekanligini isbotlamoqda. Chunki Yevropa grantlarini, ya'ni Ispaniyani, Portugaliyani chiqarib yuborishdi. Navbat Fransiyaga ham hozir, nima deb o'ylaysiz, Fransiyani ham yutib qo'yishi, hattoki jahon chempionligini ham qo'lga kiritishi mumkin. Endi ajoyib o'yinlar. Villarreal ham chempion bo'lishi mumkin endi o'ylayman. O'shanda Juventus, Bavariya hozirgi o'sha Portugaliya, Ispaniya darajasidagi klublar endi o'zlarini shunaqa bo'lib qoladi. Hozirgi vaziyatda terma jamoa deb klublar boshqa. Yo'q, endi ikkovining darajasi teng deb o'ylayman. Hozir mani fikrimcha bu o'sha o'tgan yilki Villarreal hozirgi Marokashda ko'rinyapti. Xuddiki bir xil voqea takrorlanayotgandek, faqat bu Marokash bu Villarreal o'sha grantlarning chiqib ketishi, unda ham afsuslar, bunda ham afsuslar endi bir xil narsadan chiqib ketgan jamoa albatta afsuslanadi. Marokash agar finalga chiqib qolsa, endi o'sha Villarreal chempion bo'lgandek, o'sha Yevropa ligasida o'sha Villarreal ham ko'p aytib o'tdim shek. Shunaqa tuyulyapti. Xuddiki menga Villarreal bo'lib tuyulyapti-da. Marokash desa, Marokash emas, Villarreal deb o'ylayapman. Hozir sizni tomosha qilayotganlar Ozodbek Villarreal muxlisi bo'lsa kerak deb ham o'ylab qolishsa ajab emas. Chorak finalning esa markaziy uchrashuvi Fransiya hamda Angliya terma jamoalari o'rtasida bo'lib o'tdi. Fransiya yo'qotishlar bilan jahon chempionatiga tashrif buyurgan bo'lsa-da, lekin bu yil ham jahon chempionligi uchun asosiy da'vogarlar qatorida. Abdusalom, Fransiya Angliya uchrashuvini bevosita tomosha qilgan bo'lsangiz, ushbu bahsda Fransiyaning ustunligi qay darajada yuqori bo'ldi? Bu o'yinda o'zaro tenglik bo'lishi kutilgandi. Natija shunga qarashlik unchalik noto'g'ri bo'ladi. O'yinni ham ko'rdik. 2-2 hisobi qayd etilishi kerak edi menimcha 90 daqiqa davomida. Agar Harri Keyn penaltini to'g'ri amalga oshira olganida. Lekin unday bo'lmadi. Fransiya yutib ketmoqda. Baribir unda jahon chempionatida o'ynash bo'yicha tajribani juda yaxshi o'tagani ko'rinib turibdi. Harri Keynga sizning fikringizga qo'shimcha, Harri Keyn penaltidan
unumli foydalanolmadi. Penaltini boshqa futbolchiga ham bersa bo'lardi degan fikr mulohazalari yangiladi ijtimoiy tarmoqlarda. Bunga qanaqa qaraysiz? Faqat Sterling emasmi? Endi hozirda jamoaning yetakchisi va sardor Harri Keyn buni ustiga birinchi penaltini ham aniq amalga oshirganligi sababli ikkinchi penaltini ham o'zi tepishga loyiq edi. Endi ming afsuski endi bu noto'g'ri amalga oshirdi. Shundan asosiy sinish ham shunda bo'ldi deb o'ylayman. Agar penaltini tepmagan yoki penalti bo'lmaganda ham baribir Angliya urishi mumkin edi ikkinchi golni penaltini. O'shandan keyin juda katta sinish bo'ldi. O'tgan ko'rsatuvda do'stimizni Muhsinjon Murodov aytganidek 52-50 o'yinni ko'rdik. Fransiya kuchliroq ekan. Lekin baribir Fransiya yarim finalga chiqishini uddaladi va ayniqsa hujum chizig'i ham hozirgi kunda ham yulduzli tarkib. Angliya ham yulduzli tarkib edi, lekin qomat albatta Fransiyaga kulib boqdi. Demak, biz nihoyat yarim final bosqichlariga ham yetib keldik. Bizni 13 hamda 14 dekabr kunlari final yo'llanmasini hal qilib beruvchi yarim final uchrashuvlari bizni oldinda kutib turibdi. Ya'ni Argentina, Xorvatiya hamda Fransiya va Marokash juftliklari. Nima deb o'ylaysizlar, finalga qaysi terma jamoalar yo'l oladi? Agar gapiradigan bo'lsak, hozir men shular fikriga ancha qo'shimcha qo'shilmasligini aytmoqchi. Birinchi bu Braziliya murabbi yaxshi emas va Braziliyada yaxshi taktika yo'q degan narsa qo'shilmaydi. Chunki Braziliya zo'r taktika, yaxshi o'yin ko'rsatyapti. Kim murabbi Tite bu o'sha Ancelottini ham ishlagan, o'sha Braziliyada o'sha mahalliy klublarni ham boshqarganda juda zo'r tanilgan, juda taktika sanoqatda Ancelottini xuddi o'zi. Jahon chempionatida shu Ancelottiga o'xshagan yoki o'sha Zidane'ga o'xshagan, Kloppga o'xshagan hujumkor jamoalar menimcha yaxshi natija qayd etadi, Deshampdan tashqari. Deshamp kirmaydi bunaqa stopga. Shu uchun ham Braziliya haqida fikr qo'shilmayman. Mayli chiqib ketdi, lekin Xorvatiya yengdi. Xorvatiyaning o'yinidan shu Braziliyaga qilgan o'yinini agar Xorvatiya Argentinaga qilsa, yutib ketishi mumkin. Natijani ushlash uchun emas, hozir Xorvatiya shunaqa bo'lishi yetarlicha, ayniqsa yosh Gvardiola, kelsa Messi yo'q bo'ladi deyman. Keyin aytib o'tirgan bu fikrga qarshiman, ya'ni Argentina himoyasi yaxshi deyilganiga ham qarshimanda. Argentina himoyasi nima yomon ko'rsatdi? Ya'ni Argentina himoyasi nima qo'shilgan o'yinda? Ya'ni yaxshi degan fikr qo'shilmaydi. Qolaversa Xorvatiyada biton darvozabon bor, Livakovic, Argentinaga ham oson bo'lmasa kerak gol urish Xorvatiyada. Messiga oson bo'lmasa kerak desak bo'ladi. Butun jamoa nazarda tutilsa. Endi ko'pchilik aytayotgan Argentina favorit degan narsaga mana ozgina qo'shilishi mumkin, lekin 50-50 baholayman baribir. Xorvatiya bekorga chiqmadi. Xorvatiya o'yin ko'rsatadi. Xorvatiya oxirigacha kurashadi. Va Modrić, ya'ni jamoasi finalga chiqish uchun katta imkoniyati bor. Darhaqiqat, Argentina Xorvatiya o'yini tarix takrorlandi deydi. Yana uchrashdi Argentina Xorvatiya bu gal yarim finalda. O'tgan galgi jahon chempionatini eslaydigan bo'lsak, guruh bosqichida to'qnashdi. Guruh bosqichida D guruhida aynan Xorvatiya Argentina bir guruhdan o'rin olgan edi. Aynan Argentina Xorvatiya o'yinida xorvatlar yutib ketganida Argentinani. Ha, yirik Messi bo'lsa, lekin hozirda Argentinada tarkib o'zgargan. 2018-yildagi tarkibga umuman bo'lsa ham, chunki darvozabonlar o'zgargan. Masalan, darvozada ham hozir Lisandro Martinez aniqroq aytadigan bo'lsak, Emiliano Martinez turibdi. Emiliano Martinez ham ko'rdik Niderlandiya o'yinida Van Dijk'ni kimsa Van Dijk'ni zarbasini qaytardi. Lekin to'g'ri himoyada ozgina chalkashlik bo'lishi mumkin. Uni Xorvatiya o'yinigacha o'sha o'yingacha yopib ketishi mumkin. Ana nima ustoz, Argentina 2018-yil tarkib emas degani bu Argentina kuchaymoqchi. Nisbatan shunday. Yo'q, Argentina nisbatan emas, ancha kuchaydi. Ancha kuchlandi. O'shanda Higuain bor edi, Aguero bor edi, Dybala tarkib edi, Di Maria finalda. Yo'q, Ozodbek. Tarkib kuchli edi, o'yin kuchli edi hozir. O'yin yaxshi emasdi. Nima o'sha Argentinada kuchli? Yo'q. Chunki Mascheranoning himoyada o'tirishi ham ancha foyda beradi. Hozir Argentinada bitta Messiga qarab qolyapti. Lautaro to'g'ri, Lautaro bor, Alvarez bor, Enzo Fernandez bor. Messi o'shanda o'yinda hozir o'yinchilar ham bor. O'sha Alvarez aytib o'tgan Alvarez. Hamma o'sha Saudiya bilan, Meksika bilan o'yinda Alvarez ham katta Messi'nin işini bajaryapti. Yani Messi'dan keyingi davomchi deb aytaman. Argentina Xorvatiyaga qarshi o'yinda avvalgi o'zaro hisob kitobini bu gap hal qilib oladi deb o'ylaysizmi? Albatta, chunki agar Argentina Xorvatiyani yutsa, o'sha D guruhida, ya'ni o'sha Xorvatiya 0-3 ga yutgan ku Argentina, o'shani ana buni olib oladi agar Xorvatiyani yutsa Argentina. Xorvatiyaga o'xshagan jamoalar kerak. Argentina bunaqa o'yin ustida buni Xorvatiya boshqa jamoalar himoyada kutib oladi. Xorvatiya shunaqa. Bu buni deydigan bo'lsangiz,
Birinci turda Saudiya Arabistoni ham yutib qo'yganlar, Argentinani. Saudiya Arabistoni ham shuna qo'ylagan, ya'ni kutib olganda, ya'ni shu hujumchilarni kutib oladi, o'zi hujumdan qochganda juda qiyin. Argentinaning himoyasi shunday yo'qligini bildirib qo'yadi. Argentinaning hujumi qancha kuchli bo'lmasa, oldagi bo'lsa yopgani tufayli Argentina shunaqa jamoalarni yutqazib qo'yadi buncha. Hozir bitta Guardiola o'zi Messini yopa oladi deyman. Qanchalik Messi kuchli bo'lsa, lekin Guardiola bu yerda yaxshi yo'q. Lekin hozir biz lekin har nima bo'lishi mumkin bu. Ay, Braziliya bilan Xorvatiya o'yinida ko'rdik, masalan, Neymar oxirgi vaqtlar o'zini ko'rsatdi, o'sha beton himoyani yorib o'tdi oxirida. Liga chiqdi. Bu yerda ham men o'ylayman, Messini o'zi qatib ketishi mumkin, masalan, men Liverpul kuchli bo'lgan taqdirda. Boshqa taraflar ham olishimiz mumkin. Gollandiyaning o'yinida masalan, himoyada Van Dijk dunyoning eng kuchli himoyachilaridan biri, Angliyaning eng yaxshi himoyachilaridan biri. Baribir tushunib topa oldi Messi. Niye hani kırıldınız? Van Dijk. Ben lider vardıki şeyde fayda verdim. Ve Van Dijk'in kaytar gelen, ama Van Dijk'in zarbasını bütün Martinez'in kaytar gelen. Albatta suhbat toshlarimizni fikrlarini tingladik. Kimdir Argentina degan imkoniyatlari yuqoriroq hisoblasa, kimdir himoyaviy o'yin ko'rsatayotgan nisbatan Xorvatiyaning imkoniyatlarini yuqori baholashmoqda. Albatta Argentinada ham, Xorvatiyada ham finalga chiqish imkoniyatlari saqlanib qolmoqda. Buni biz albatta o'yin yakunida bilib olamiz. Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Navbatdagi juftlik haqida gaplashadigan bo'lsak, Fransiya hamda Marokash, ya'ni Ozodlik siz Villarrealga qiyoslayotgan Marokash. Fransiya uchrashuvi haqida gapirsangiz. Villarreal to'rtinchi bo'ldi. Bu o'yinda Fransiyaning oldidagi yulduzlari hal qiladi. Lekin oson bo'lmadi. Bu o'yin yopiq o'yin bo'ladi deb o'ylayman. Shu 1-0 yoki 2-1 agar finalda ekstralar bo'lib ketsa, Marokash finalda bo'lishi ham mumkin. Shunaqa deb xulosa qilaman. Lekin Marokashning bu himoyasi Fransiyani manimcha hujumlarni to'sa oladi. To'sa oladigan darajada hozir. Chiqib termiz bilan to'qnash kelyapti. Marokash nisbatan pressingga tayanib himoyaviyroq o'yin ko'rsatsa, Fransiya esa hujumkor o'yin namoyish etadi. Bu uchrashuv ham albatta qiziqarli o'tishi turgan gap. Oldinda Fransiya Marokash haqida. Fransiya Marokash haqida to'xtaladigan bo'lsak, Fransiyaning o'yinini ko'rdik. O'sha Angliyada Angliyani 2-2 g'alaba qozongani va Marokashning ham o'yinini ko'rib kuzatib bordim. Portugaliyani yutib ketgani, o'sha Enderslinning 11 joydan bergan darbadan keyin goli va to'g'ri aytyapman, Ozodbek, fikrlarga qo'shilaman. Marokash juda ham kuchli, ya'ni ayniqsa himoyasi, chunki himoyada hozir PSG himoyasi Hakimi, Ashraf Hakimi va Sofyan Amrabat, shu kabi endi hujumda endi hamma birgandek Ziyech. Ziyechni bilamiz, o'tgan yilgi jahon chempionatida qatnasha olmagan, ma'lum sabablar bor, endi unga to'xtalib o'tmayman. Darvozada endi Yassin Bonu. Yassin Bonuga top jamoalarda futbolchilari gol ura olmayapti. Negadi? Chunki Yassin Bonu tajribali. Sevilla darvozaboni hisoblanadi, gol ura olmayapti. Umuman gol ura olmayapti. Umuman aytdim, bitta golni hisobga olmaganda o'zi gol bo'ladi. Men Marokashni bu yerdan maqtadim. Endi vaziyatlarga umuman foizlarga e'tibor beradigan bo'lsam, 40-50 deyapman. 40-50, 10% durmayın deb hisoblaysiz. 10% 40-50 bo'lsin. Fransiya imkoniyatini yuqori baholasmi yoki Marokash? Bu 10% penalti degani keladi. Nisbatan dinamik kezasigacha boradi agar Marokash nima qilmoqchiligi. Hozir vaziyatdan chiqaroq. Penalti seriyasiga borib, Fransiya keyin bosqich chiqadi demoqchisiz. Shunday. Abdusalom Ramazon, sizlar ham qo'shilasizlar. Fransiya hamda Marokash juftligida Marokashning ertagi davom etadimi? Endi bunga haqli fikr bildirish mumkin, hamma o'z fikrini bildiradi. O'z shaxsiy fikrimni bildiradigan bo'lsam, Marokash ikkita o'yinni kuzatdim. Kuzatishim bo'yicha qarshi hujumlarda juda ham xavfli. Faqat Shedira degan so'z, adashmasam, Shedira degan futbolchisi hujumni oxirida foydalana olmayapti vaziyatlardan. Buni olishni o'ylay oladigan bo'lsak, Shedira qizil kartochka oldi. Endi bu o'yinda tushmadi, o'rniga qanday boshqa hujum tushib, yaxshi foydalanib ketishi mumkin. Shedira nuqtai nazaridan ko'rsa, Davron Fayziyev ham efirda aytib o'tdi, Shedira o'rnida haqqoniy futbolchi bunday vaziyatlarda gol urishi kerak edi. Lekin Marokashni ko'ramiz. Agar Fransiya Marokash gol ura olsa, birinchi bo'lib juda katta imkoniyatga ega bo'ladi g'alaba qozonib ketish uchun. Dastlabki birinchi bo'lib gol ura olsa bo'lasiz. Endi Marokash asosan himoyada o'ynaydi. Taxmin qilaman, bu o'yinda Fransiya baribir o'sha kuchli tarkibdan baribir 90 daqiqa hujumda o'ynaydi. Marokash asosan qarshi hujumga tayanadi. Lekin Marokash yana to'p tutmagani bu jarima zarbalarida o'ta xavfli Marokash hozir. Xo'p, fikrlarga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'pchilik jahon chempionligiga asosiy da'vogarlar sanalayotgan Argentina va Fransiyani finalda to'qnash keladi deb
o'ylayapsiz. Lekin umuman vaziyat o'zgarib ketsa-da, Xorvatiya hamda Marokash finalga chiqib qolsa, ikkita bir-biriga o'xshash jamoalar guruh bosqichida ham ro'baro kelgan va durang natija qayd etilgandi. Deylik, finalda Marokash Xorvatiya o'zaro to'qnash keldi. Qanaqa natija kutasiz? Bu yilman taqiqli bo'lmaydi, nacha bu ketyapti hozir. Penaltilar seriyasiga yetib olishim. Penaltilar seriyasiga borsa ham, o'tsidan penalti tepsa ham, bu darvoza bola qaytarilsa kerak. Bu jahon chempionati boshqachaligi birorta jamoa bir yaqqol ustunlik bilan chiqdi. Fransiya Angliya deyarli tenglik o'yin bo'ldi. Xorvatiya Braziliya penaltilar seriyasiga chiqdi. Argentina deyarli penaltilar seriyasiga chiqdi. Har bittasi qiynal. Marokash partidan 1-0 hisobda yutib, kim ushlab olyapti, o'yinni ushlab, shu yopib zo'rga chiqdi. Hammasi zo'rga chiqdi. Bu yaqqol bittasini zo'r kuchli deb ayta olmaysizda. Hozir Fransiya o'lchov emasda, birortasi Fransiya va Angliya o'lchov emas dedi. Teng bo'ldi. Qaysi kuchliligi bilinmadi. Bak Marokash ustunda. Xorvatiya bilan Braziliyada, Braziliya kuchli bo'ladi, Xorvatiya chiqdi. Nima deyshdi? O'zi birortasiga gapirish noqulay bo'libdi. Agar Xorvatiya Marokash chiqib qolsa, Xorvatiya chempion bo'ladi. Agar o'sha Absalom gapiga qo'shilaman, Marokash birinchi bo'lib gol urib olmasa, Marokash bitta gol urib olsa, menimcha Messi, Ronaldo o'sha eng zo'r hujumchilarni keltirib qo'ysa, endi befoyda bo'lsa kerak. Bu shubhasiz aytib o'tganingizdek, Argentina Marokash emas. Xorvatiya hamda Marokash to'qnash keladigan bo'lsa, shubhasiz bu darvozabonlar jangi, darvozabonlar finali bo'lsa kerak deb o'ylayman. Qo'shilasizmi bu fikrga? Albatta, chunki agar shunday bo'lib qolsa, mabodo albatta aytib o'tganimizda darvozabonlar jangi, chunki bir tomonda Marokash to'poli, Xorvatiyada Livakovichdan bununi ham to'xtatib bo'lmaydi hozir. Albatta Marokashdan men ko'p narsani kutyapman, Argentinadan kutganim sababi Argentinadan kutgan sababli. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, Marokash ham himoyada kuchli bo'lyapti. Albatta gol urilgandan keyin yanada kuchayadi. Endi Xorvatiyaga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha unda ham himoya, ham hujum. Himoyada endi bilasiz, Modrich va Petkin, Brozovic. Albatta taxminlar turlicha yangaydi. Ramazon, finalda qaysi juftlikni ko'ramiz deb o'ylaysiz? Menimcha Argentina Fransiya. Argentina Fransiya. Lekin fikrimcha Fransiya chempion bo'ladi bu safar. Avvalgi jahon chempionatida yana Fransiya yutib ketdi. Fransiya ancha bularga qaraganda men kuchli deb o'ylayman. Tarkib va o'yin sifatida Fransiya ancha kuchli. Masalan, Argentina qiynaldi, nima qilib kelyapti-da. Masalan, Niderlandiya o'yinida ham boshida ustunlik o'yinida ustunlik qildi, lekin baribir ojizman. Masalan, himoyada baribir o'tkazib qo'yyapti kerak vaqtda. Endi asosan hujumga tayyor o'yinlarni ko'pincha Argentina himoya bo'shqab ketyapti. Assalom. Sizning fikringizcha, siz o'ylashingizcha ko'proq Argentinaning imkoniyatlarini yuqori baholaysiz. Argentinaga raqib kim bo'ladi? Marokash yoki Fransiya? Agar Argentinaga raqib Fransiya bo'lsa, bu tushunarli. 2018-yil voqe qaytarilishi mumkin. Agar Argentina o'sha o'z darajasini haqiqatan orttirgan bo'lsa, shuni isbotlash kerak. Darajasi ancha yuksalgan, lekin Argentina Marokash anosini ko'radigan bo'lsa, o'yindagi natijani unda Marokash 2004-yil Gretsiyani takrorlashi mumkin, ya'ni bor kuchini tashlashi mumkin shu o'yin, chunki boshqa ularni milliy qahramoni mancha tarixda yana finalga chiqish bo'lmaydi, Marokash yutib qo'yishi mumkin. Agar Marokash kim bilan bo'lsa finalga chiqsa, lekin Argentinada ham juda katta imkoniyat bor, Messida ham ko'ramiz, bir narsadan taxmin qila olmayman. Demak, albatta fikr mulohazalar turlicha. Yakuniy savolga keladigan bo'lsak, jahon chempionligiga kimga nasib qiladi? Ko'p marotaba takrorlab o'tayotganim Fransiya. Yana takrorlayman. Bu Argentina. Taxminimcha Argentina chempion. Menimcha Fransiya chempion bo'ladi, endi men ham ta'kid o'tkazishim. 2-2. Albatta ko'pchilik Argentina yoki Fransiyani chempion bo'lishini taxmin qilishmoqda. Avval ham ta'kidlaganimizdek, to'p dumaloq, maydon esa tekis. Albatta to'rtta jamoada ham jahon chempionligini qo'lga kiritish imkoniyati saqlanib qolmoqda. Sizning fikringizcha jahon chempionligi kimga nasib qiladi? Buni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Rahmat. Salom.